Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, bizni kuzatib turgan ukalar. Xudo xohlasa, mana keyingi navbatdagi ishchilarimiz mana o'zimizni Andijon viloyati Buloqboshi tumani o'zimizni mahallaga o'rnatib oldik. Sizlardan so'ralgan bir dona layk, shunaqa eshikdan degan ukalarga подписка ni bosib, подписка bosib, qo'llab-quvvatlab tursa degan umiddamiz. Sizlarga bir qator eshiklarni ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bu yerga mana ikkita eshik, ikkita rom qilib berdik. Размер lari, Xudo xohlasa, bu eshiklarning размер i 90 ga 210. Xo'p, bunisi 110 ga 210 размер da. Без промыва. Holatlarni mana bemalol ko'rishinglar mumkin. Bu romlarimiz, xo'p, 110 ga 130-35 atrofida. Hafta kuniga, xo'p, dushanba, 20 iyul 2026-yil. Kanalimizda yangi mehmon bo'lib kuzatib turgan ukalar bo'lsa, bemalol подписка ni bosib, layklarni bosib, shunaqa yog'och eshik rom degan ukalarga подписка qilib qo'ysalaring, Xudo xohlasa, kimga shunaqa yog'och eshik rom kerak bo'lsa, qo'ldan kelgancha sifatli qilib berishga harakat qilamiz. Chiroyli qilib vodiy bo'ylab доставка установка miz bor, voha tomonlarga kelishilgan holatda. Keling, tog'a. Eshik romlarni ko'rib oldingiz-a? Bu eshik romimizni o'lchaganimizga, kuzda o'lchavdikmi, qishda o'lchavdikmi, tog'a? Qishda o'lchagan. Narxlari o'zgarmadi. Yo'q. Заказ bergansiz, ana shu narxda qilib berdik. Hozir misol eshik romlarimiz to'g'ri ko'tarilib ketgan. Siz договор dan narxga qilib berdik. Qishni boshida kelib o'lchagansizlar. Mana. Shu dekabrdan keyin. Dekabr, ha. Devorlardan to'g'ri. Endi devorlarimiz haligi eshik rom o'rnatadigan darajada yaxshi emas edi, shuni hisobiga. Fevralda shu uchinchisiganda shu vaqt qo'ysanglar, olib kelib qilib beramiz deb aytgan edinglar, keyin men shoshilmasdan qilinglar dedim. Mana hozir yaxshi ishlarga Ochilib yopishlarini ko'rib oling, tog'a, mana. Chiroyli mana eshiklar. Mana ikki qavatli eshik. Chiroyli. Mana резинка larni qo'yib berganmiz. Замок larimiz, Xudo xohlasa, toza замок. Komplekt qilib olib kelishdi mana. Romni ham, bu eshikni ham. Mana romlarimiz bitta ko'z ochiladi, akalar. Ha, bitta ko'z ochiladi, haligi ruchkalari akfa ruchkadan ekan. Xola, yoqdimi? Buramasdan yopaversan ekan eshikni. Ha, ruchkani bosmasdan yopavering. Ana shunday yopib, Ha, ilindi. yopiladi mana. Qarab tur, mana qo'yib turing. Mana. Mana. Musofirda yurgan ukalar, hammanglarga ishlaringlarga omad. Kimga shunaqa eshik rom kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Xudo xohlasa, telefon nomerlarimiz 24 ga 7 yoniq. Telegram, WhatsApp, Imo orqali ham bemalol aloqaga chiqsanglar, Xudo xohlasa, qachon bo'lsa kelishib, chiroyli qilib, kelishilgan holatda qilib beramiz. Ustalarni ishi tekis. Chiroyli qilib qilishgan mana oshiq mashuqlari ham uchta ekan. Uchta ekan, ha, mana. Bir xilgisi ikkita qo'yadi. To'g'ri. Bular uchta qo'yyapti mana. Mana. Ko'rishinglar mumkin mana. Ko'zlari ham, Xudo xohlasa, tog'a, Chiroyli. Hamma yog'i yaxshi. Obunachilar, buni men maqtamayapman. Uyda egasi maqtayapti. Borini gapirasiz, tog'a, to'g'rimi? Ha, albatta. Layklarni ayamasdan, Xudo xohlasa, подписка ni bosib, shunaqa yog'och eshik rom degan ukalarga подписка qilib qo'ysalar, qo'ldan kelgancha sifatli qilib berishga harakat qilamiz. Telefon nomerlarimizni ekran ostiga qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib, xo'p, заказ berishinglar mumkin. Hammanglarga e'tiborlar uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa, bundan-da chiroyli eshik romlarimizni yana ham qo'yib borishga harakat qilamiz.